Dunyoda sizga biroz zulm qilsa, haqingizni olib ketsa, haqingizni undira olmasdan, unga javob bera olmasdan ishingiz ezilib qoladi. Tuhmat bo'ladi. Ig'vo bo'ladi. Isbotlay olmaysiz, zulm ko'rasiz. Shunda mo'min odam nima qalbiga ishlaydi, xotirjamlikni. Oxirat bor-u deysiz. Chunki hech kim yo'q sizni talabingizni oladigan. Kimga bormang, siz nohaq bo'lib turaverasiz. Adolat bormi deb orada odamlar? Bor adolat. Lekin adolatni faqat dunyoda bo'lishini kutayotgan odam adashadi. Alloh taolo aytayapti: "Ey Muhammad, siz hargiz Alloh zolim kimsalarni qilayotgan amalidan g'ofil deb o'ylamang." Qanday qilib bir fojir, bir fosiq yoki bir kofir peshonasini yerga qo'yib subhana robbiyal a'lo deyotgan yaxshi ko'rgan bandasini haqqini olib ketsa, Alloh taolo tashab qo'yadi deysizmi? Hayvonda haqqi qolmaydi-yu.